zo'r TV'da siz balki yoqtiradigan, balki tanqidlaringiz ostida qolayotgan Aldama meni loyihasi. Demak, bugun ham ajoyib bir qahramonimizni qiyin vaziyatlar og'ushida qoldirishga harakat qilamiz. Bizning mehmonimiz esa ajoyib charm qo'lqop ustasi, jahonda tengi yo'q bokschi, Olimpiya o'yinlari sovrindori Shahram G'iyosov. Kelasiz. Ay, kayfiyat. Bu qadam xush bo'lmadi menga, rostini aytaman, eshityapman hozir. Nimaga? Men ko'rsatuvni rostini aytsam ko'rmagan edim. Aha. Siz do'stim deb biladim. Sizni yaxshi ko'rsatuv. Dushmaningiz ekanmanmi? Dushmanligingizni bilmagan ekanman, rostini aytsam. Shahram, bu hozircha boshlanishi. Hali sizni kutilmagan vaziyatlar kutadi, ishoning. Azizlar, eslatib o'tamiz, dasturimiz bosh homiyisi Akai City, Toshkentdagi baland va hashamatli uylar. Yana bir homiyimiz Lalaku savdo belgisi. Bolajonlarimiz uchun to'g'ri tanlov, onajonlarimiz uchun yaqin yelkadosh. Demak, biz ko'rsatuvimizni boshlaymiz. Tayyormisizlar? Men tayyormasman. Nimaga tayyormasiz? 5 ta savol, ularning barchasi mishmishlarga yo'g'rilgan, lekin sizni hayotingizdan olingan, ishoning. Mani 3 ta eng yaqin do'stlarim kelishgan, 3 ta savolimga 3 javob beradi. Yo, bitta imkoniyatingiz bor, mayli, imkoniyat beramiz. Ikkita, hozir ikkita dedingiz. Yo, bitta. Bitta imkoniyatdan foydalanishlari mumkin, do'stlaringiz. Yana bitta, aka. Bitta. Demak, biz birinchi savolni o'qib eshittiramiz. Savolning ikkita yo'li bor. Yoki haqiqatni gapirishingiz kerak, yoki shart bajarishingiz kerak. Shart bajarish uchun esa maxsus yo'lakcha. Tayyor bo'lsangiz boshlaymiz. Tayyormisiz? Yo'q. Tayyormasman. Sportchida yurak mana bunday bo'ladi deyshadi. U yurak emasmi? Bizda yurak ringda. Fonogramma. Faqat ringda bizda yurak. Bu yerda yo'q yurak. Faras qiling, mana bu ham ring. To'rt burchak. Hozir boramiz, o'sha yerda bajaramiz. Qani sapernik? Men bo'laman, mayli sizga sapernik. Prosta siz xalqqa keraksiz-da, qala qo'ying endi nima qilamiz sizni? Qiynab. Demak, biz birinchi savolni boshlaymiz. Sovlega ketdim. Yo'q, yo'q, keling, yo'q, keling. Ko'rganlar Shahramning yuragi yo'q ekan deb o'ylashadi. O'shancha o'tiring. Birinchi savolni o'qib eshittiraman. 2016-yil Rio Olimpiadasi. Haqiqatan-da olamshumul g'alaba bilan qaytdinglar. Undan keyin Amerikada sizga shartnoma bilan taklif chiqildi. Taklif bo'lganida bir inson siz bilan aynan ketishi kerak edi. U sizni qaysidir ma'noda voyaga yetib Shahram G'iyosov bo'lishingizga qadar hissasi qo'shilgandi. Xo'sh, o'sha inson kim va nima uchun aynan ketishidan 2 kun avval Toshkentda qolib ketdi? Kim? Eshitamizmi? Men bilan rost aytsam, ketish kerak bo'lgan inson ustozim bo'ladi. Ravshan Xadjayev. Yaqin kunlarda o'sha murabbiyingiz bilan salomatligingiz ham qochib qolgan nazarimda. Yo'q. Hatto qo'l berib so'rashishga ham unaqasi bo'lmagan. Lekin men bilan Ravshan Xodjayev ustozim. Kayfiyatingiz buzilyapti. Yo, kayfiyat buzilgan. Yo, to'g'ri. Bizlar Ravshan Xodjayev ustozim bilan birga ketishimiz kerak edi Amerikaga. Kerak edi, xo'p. Kerak edi. Lekin ayrim sabablarga ko'ra men borib u yerda amerikalik trener bilan menga shunaqa kontrakt keldiki, o'zimiz menejer, o'zimiz promotorlik va o'zimizning shaxsiy trenerlarimiz bizani bo'ladi. San professional darajasini trefa qildirish uchun. Men ustozimni olib ketsam agar hammasi o'zimni cho'ntagimdan olib ketishim kerak edi. U hech kim sponsorlik qilmardi. O'sha uchun men borib u yerda o'zim o'rganib, men endi keyingi bo'ylarimda hammasida ustozimni Ravshan Xajayevni ko'rasizlar. Mana shu keyingi kelib. Siz olimdan keyin, a? Yo'q. Biz bundan oldin kecha o'tgan kun 3-4 kun oldin bizda ko'rishib, hammasini gaplashib olganmiz. Undan oldin ham hattoki. Demak, Ravshan Xadjayev bilan ishonsangiz, agar ishonmasangiz, hozir telefon qilib assalomu alaykum deb gapirishim mumkin. Gapirishingiz mumkin, lekin avval qanaqa bo'lganligini ham so'rab bilib berasizmi? Yo'q, avval nima deyman men? Avval qanaqa deyman men? Ketmoqchi bo'lgansizlar birga, keyin qolib ketganlar, to'g'rimi? Yo'q, qolib ketmagan hech kim. Biz hammasi договорda kelishuv bilan borib, men borganman. Birinchi savolga mayli, biz javobni qabul qildik. Bizga farqi men aytdim-ku, hammasiga javob beraman to'g'risini deb. Bo'ldi. Uzr, shaxsiy hayotingizga yoki umuman olganda balki u sizga o'tmish bo'lgandir. O'tmishingizga aralashayotganligimiz uchun uzr.
Bilamiz terma jamoa a'zolari bir tanu bir jon bo'lib kamol topdinglar. Har holda O'zbekiston boks terma jamoasi desa bugun hatto bir paytlar dunyoni titratgan Kuba vakillari ham sizlarni oldinglarda titrab turadi. Lekin orada shunday bir vaziyatlar bo'lganki, o'sha bir yoqadan bosh chiqargan terma jamoa a'zolari bir-biringiz bilan kelisha olmay qolgansiz. Ya'ni bir voqeani deb siz terma jamoadagi yigitlardan do'stlaringizni barchasidan kechgansiz. Che, bunaqa bo'lmagan, hayotda bo'lmagan bunaqa narsa. 100% 120%. Amerikaga borib kelishingiz ular bilan bo'lardi bir paytlar yoki boshida. Siz ular bilan bitta xonada ham istiqomat qilmaysiz. Ular hammasi bitta joyda, siz alohida. Yo'q, alohida. Sababi nima? 3 oy davomida alohida bo'lganmiz. Xo'p, sababi nima? Sababi? Kimdir bo'lganmi orada yoki? Kim bo'lmagan orada? Yo'q. Haqiqatni yashirayotgandek siz go'yo Shahram G'iyosov. Keling, shart bajaramiz. Yo'q, nimaga shart bajarish kerak ekan? Chunki hozir men aytadigan bo'lsam, bu haqiqat, rostdan ham haqiqat. Yo'q, haqiqatni bor, nimadir sababi bor. Bo'lmasa men bu savolni sizga bermagan bo'lardim. Agarda hozir men u savolni uchini chiqaradigan bo'lsam, haqiqatan ham siz uchun, nima deydi, xalq qahramoniga aylanayotgan Shahram G'iyosov uchun qanaqadir mishmishlar tarqalib ketdi. O'zim bilmaydigan narsa ekan bu. Yo'q, siz biladigan narsa. Siz yaxshi bilasiz. Xavotir olmang. Men sizni mehmon qilib chaqirganimdan keyin oldingi tanish Ma'ruf Xo'ja bo'lib savollarni tuzmadim. Yana ham sinchko bo'lib so'nggi 3 yildagi, so'nggi 4 yildagi bir voqealarni esga oldim yoki surishtirdim. Shart bajaramiz. Jasoratmi? Qani ketdik. Shahram G'iyosov. Trik u bular. Yo'q, bular trik emas. Ishlaydi hozir. Faqat dumidan ushlash yo'q. Agar dumidan ushlasangiz, ularni jahli chiqadi va sizni tishlashga harakat qiladi. Zaharli. Ehtiyotkorlik bilan olib o'tasiz degan umiddamiz. Mana bu olqishlar sizga. Perchatka yo'qmi? Perchatka chiqmaydi. Yo'q, yo'q. Qo'l bilan olamiz. Olqishlab turamiz. Olamiz. Qamara kema bo'ladi. Ehtiyot bo'ling. Lekin badanlarim vajarlab ketdi. Bu hali bu hasharotlardan o'zi juda ham qo'rqamanda. O'sha uchun boshqa narsa beringlar. O'zi qaysidir hayvonga bundoq mehr qo'yganmisiz? Uyda hayvon boqasiz. Mushuk bilan itga. Bo'ldi, qolgani kerak emas menga. Biz davom etamiz. Tayyormisiz? Shahram G'iyosov. Ko'rsatuvimiz tirnoqni ichidan kir qidiradigan bir holatlarni taqdim etadi. Aynan shunisi bilan ham bugun muxlislar qalbidan joy olyapti. Shunisi bilan siz bugun bir do'stingizdan ajraldingiz, bormi? Biz xayrlashdikmi? Hozir bu ko'rsatuvdan hech narsa bo'lib qoladi hozir. Bo'ladimi? Yes. Biz 3-chi savolga o'tamiz, aziz teletomoshabinlar. Terma jamoada umuman Rio Olimpiadasida yuqorida aytib o'tdik. Har holda oila a'zolaringiz bilan birga yashamasangiz yashamadinglar. Lekin terma jamoa a'zolari bitta joyda o'quv yig'i mashg'ulotlarini o'tadinglar. Birin-ketinlikda o'sha olimpiadadan keyin bir nechta sportchilarimiz terma jamoadan ketishdi, ketishga majbur bo'lishdi.
Xo'sh, sababi nima va ular kimlar? Birta surat tarqaldi Fazliddin G'oyibnazarov bilan Bektemir Mo'liqiziyev, to'g'rimi? Xo'p. Ikkalasi o'tirgan paytda restoranda qizlar kelib rasmga tushaman degan payt, xo'p degan rasmga tushgan. Qanaqa surat bo'lgan? Mana stolda o'tirgan bo'lsa, bu stol bu yoqda qizlar tushgan. U hamma biladi u narsani. Keyin Fazliddin G'oyibnazarovning o'zi video rolik qilib, bizlar o'tirgan edik, kelib suratga tushdi xolos deyshti. U unisidan ko'rgan bo'lsangiz. Undan keyin Fazliddin G'oyibnazarovga bo'lgan munosabatlar qanaqa bo'lgan? Terma jamoa murabbiylarini. Bu o'shanda o'sha olimpiadadan keyin kelgandan keyin hammalarini duolarini olib, so'zlarini aytdi, "Men bo'ldi, professionalga ketaman" degandan keyin u o'ziga xon o'ziga beg bo'lgandan keyin hech kim hech narsa deya olmadi unga. U xohishi ham yo'q edi uni havaskor boksga boshqa tushishni. Kecha federatsiyada o'tirdik, birga Marat Galiyevni chaqirdi. Kecha Nodir ham do'stim ham shaharda, Fazliddin G'oyibnazarov ham men bilan birga edi, Bektemir Mo'liqiziyev ham men bilan birga kirib, so'rashib, hamma gaplarini aytdi bizda. Yaqinda yangiliklarni kutib qolasizlar, nasib bo'lsa. Bo'ldi, keyin shu bilan yana qaytib keldik. Qabul qilamizmi? Tayyormisiz? Demak, biz 4-chi savolga o'tamiz. Har bitta sohada insonni do'stlari, uni qo'llab-quvvatlaydiganlari bo'ladi. Shu bilan birgalikda soyadagi ergashib yuradigan raqibi yoki dushmanlari ham bor. To'g'rimi? To'g'ri. Sizda ham yo'q deb ayta olmaymiz. Raqiblarim rostini aytsam, juda ham ko'p, lekin dushmanim yo'q hech qachon meni. Hech kimni o'zimga dushman bilmayman. Savol berishga qo'ying. Yo'q, endi siz dushman deyapsiz. Yomon narsa-da u dushman degan. Xo'p. Azali raqibingiz kim? Mana azali raqiblarimdan biri, sizlaringiz bilasiz, 3-4 marta tushganman Iglesias Atalonga. Lekin uni juda ham o'zimga qanday desam, noqulay raqib deb hisoblamayman. Lekin men uchun raqib bor. Uni hozircha men sir tutaman, rostini aytsam. Jasorat yoki haqiqat? Yo'q, to'xtang. U narsani u jang bo'ladi baribir, bir kun emas, bir kun. Lekin nima qilaman hozir oshkor qilib u shovshuvli jangni? Demak sir saqlanishini xohlaysiz. Mana bu yo'lakchada balki yurarsiz. Ilon bo'lmasa bo'ldi bu yerda. Marhamat. Ochamiz. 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 Yo'q, keling. Oson. Yo'q, bilmaydi. Yo'q, keling. Iltimos yordam bering. O'q ilonlar. Ya'ni yaqinroq turing. Ya. Hop, yaqinroq keling. 2 metr masofaga o'zini otadigan o'q ilonlar. Agarda unga hujum qilsangiz, bokschilarga nisbatan ular biroz tezroq, ishoning. Yo'q, bu tishlamaydimi? Tishlaydimi? Zaharlimi? Zaharli. Agarda chaqsa, uzog'i 7 daqiqa. Yo'y! Olamiz. Qo'rqmang. Siz aytdingizmi, bitta men imkoniyatim bor do'stimga deb? Hozir do'stingiz agar siz uchun turib bersa, mayli, farqi yo'q. Qo'ysa, iltimos sizdan. Keling buqa. Keling. Yordam bering. Nima, o'zingiz ola olmaysizmi hozir? Bittasini ola olmaysizmi? Bo'lmaydi, buni qarang, bu basharasini qarang uni. Yana bir bokschi, Ulug'bek Haqberdiyev. Assalomu alaykum, yaxshisiz? Hozir mana Shahram sizni chaqirdi. Isbotlashingiz kerak yaqin do'stimligingizni. Hozir kelisha olinglar. 3-daga 2-ta. Yo'q. 5-daga biringlar. Nechta berdi? 5-ta. 5-daga 0 ta. Ay, yuragim tezura boshladi o'zimga. Nechta sinov berasiz? 4 ta sinov. 4 ta. Nechta o'zi? 5 ta. Nechta bor? 2 ta. Yo'q, xo'sh. 3 ta. 3 ta. 2 tasini siz olasiz. Mayli. Faqat birinchi olasiz. Birinchi boshla. Yo'q, siz. Ketdi, olamiz Shahram. Buni qarang, insofiz yo'q ekan sizda bu. Vaqtga ushlab oling, faqat. Ha, uchadimi bu? Uchsa 2 metr masofaga uchadi. Tashlaymiz sizlarga lekin. Ushlaysizlarmi? Olqishlab turamiz, qani ketdi. Sizga ishonaman. Ana buni chaqmaydi ekan. Kechi.
olamaz. Ya, qanday olaman buni? Qallasini pastdan shu. Yo'q, yo'q, yo'q. Başaray gör. Bu yem yo'q. Mana ushladingiz o'zi? Navbat sizga keldi. Oli, oli. Tumi dam ushlamay ushladi, ushladi. Voy. Ne oldu lan? Ayol, ushladı mı? Yo, yo, tumi dam ushlamadi, boshidan ushladi. Voy, voy. Boshidan ushlang, boshidan ushlang. Tajribangiz oshib qopti, Shahram. Tajribangiz oshib qopti. Vo! Ikkala qizim. Rahmat sizga. Katta rahmat. Zo'rmi? Jahlini chiqardingiz, qarang. Jinni bo'lyapti bu. Kechirasizlar meni. Rahmat. Ulug'bek haq berdi menga. Kechiring. Menimcha mana shu yerda, ya'ni tomoshabinlarimiz orasida turgan qizlar ushbu savolni kutib turishgan, ana. Bildim bu savolingizni. Qizlar deganingiz, pamir Shahloni so'raysiz. Bilasizmi? Shamol bo'lmasa daraxt u chiqimillamaydi deyshadi. Shu shamol. Aslida ham shunaqa. Lekin Toshkentda shamol ko'p bo'ladi, aka. Lekin har holda bilmadim. Shahlo bilan oldin tanish emas deylar. To'g'ri. Qachon tanishib qolgansizlar va o'rtadagi munosabatlar nima? Bir-biringizga jo'natadigan yuraklar. U nimani anglatadi? Yurak yo'q, qizil yurak emas, yashil yurak. Xo'p, yashil yurak borligini endi bilyapmiz. Endi bizda bordi. Ikkalangizda bor faqat. Yo'q, qarang. Men savol berdiz, to'g'ri javob beraman. Men boshqa ilon qo'yish niyatim yo'q, qarang, nimadir ketyapti ana yerda. Men to'g'ri javob beraman, qo'yveringlar uni. O'rtada sevgi tuyg'ulari qanaqa? Yo'q, faqat do'st o'rtamizda. Javob beraman bu gapimga. 2017-yil birinchi marta biz tanishganmizda. Kinoda, kinoteatrda. Birga kino ko'rganmiz. Ruslan Nuriddinov ham bor edi o'shanda. И bo'ldi, o'shandan keyin do'stlashib qolganmiz. Har kelganimda Amerikadan birga o'tirib, ovqatlanib, yaxshi aloqani yigit bilan qiz do'st bo'ladi-yu, to'g'rimi? Yo'q, bilmadim, lekin yigit bilan qizni do'stligini hech tasavvur qila olmayman-da. Faqatgina do'st, javob beraman gapimga. Hech qachon boshqa yangilik bilmaysizlar, faqat do'st bu. Bu lichniy narsa yo'q. Bilmadim, lekin izohlarda bir-biringizni tabriklaysizlar-da, doim yurak qo'yasizlar. Lekin do'st. Bir-birimizni yaxshi ko'ramiz degan naqada u do'st sifatida yurak. A, demak bir-birlarni yaxshi ko'rasizlar. Do'stingizni yaxshi ko'rasiz-ku. Hozir men chiqqan do'stimni juda ham yaxshi ko'rib qoldim. Men ko'proq yaxshi ko'rib qoldim. Men o'rnimga ilon olganim uchun. O'g'il bola bilan o'g'il bola do'st bo'lishi mumkin, lekin qiz bola bilan qanaqa tushunish mumkin? Mening qiz o'rtoqlarim juda ko'p. Kimlar yana? Yo'q, hammasini aytsam yana savol ko'payadi bu yerda. Bilmadim, Shahlo bilan munosabatlaringizni har doim ko'plab intervyularda yashirasiz. Har doim o'rtamizda do'st, do'st deysiz, lekin faqat do'st deyman. Biror marta boshqa narsa deganim yo'q, to'g'rimi? Xohlasangiz telefon qilib aytaman, do'stmiz, ha, do'stmiz deydi. Hozir shu yerda telefon qilasiz. Keling, savolni boshqacharoq beramiz. Bering. Siz o'sha savolni Shahloga berasiz. Nima deymiz? Xo'p, men so'ragan savolimni siz berasiz. Ha, do'stmizmi deyapti? Yo'q, boshqacharoq so'raymiz. Qanday qilib ayting menga? Xo'p, siz qo'ng'iroq qiling, so'raysiz keyin. Tayyormisiz? Da. To'yda bo'lishi mumkin, televizorda bo'lishi mumkin. O'g'lim degan odammi? Yo'q, yo'q, mana telefon qilaman, mana gromkaga ham qo'yaman, xohlasangiz. Hozir faqat televizoriyadamiz, bilasiz.
Gromkada gaplashyapmiz ham demaysiz? Unaqa savol bo'lsa boshqa gaplar ketadi-ku. Bo'lmasa bo'lmaydi-ku. Uyalib qolasiz hozir. Uyalib qo'y. Yo, endi to'g'risini aytaman. Xo'p, o'rtamizdagi rishtalar qanaqa deysiz bo'ldi. Faqat shuni so'raysiz. Hadi, birinchi xo'p. Hech narsa demaysiz, o'rtamizdagi rishtalar qanaqa deysiz. SMS yozishga ulgurmagan bo'lsangiz. Yo, mana SMS yozgan yo'q. To'ydami so'rab aytaman, yo'q konsertda. Jim turamiz. Qanaqa bu ovoz? Ha, shu, o'sha tushuncha. Olmayapti hech kim qana. Yana bitta qo'ng'iroq qilamiz. Mayli, 3 tasi halol dedi, 3 ta qilamiz. Yo, mana omadi-yu telefonni mana. Xudoga shukr. Faqat savol shu, o'rtamizda yerishtalar qanday? Boshqa hech narsa so'ralmaydi. Bunaqa savol, bunga hech qachon bunaqa savol bermaganman. Nima yaptı? Hali shaxloqga o'rgatmaganmisiz? Bitta qo'ng'iroq qilgansiz ko'tarish. Xohlagan payt oladi, u xohlagan payt olmaydi. U biz aytdimanku, do'stmiz. U telefon qilsa, men ham olmasligi mumkin ishda bo'lsam. Xudo borasiradi. Bo'ldi, yo'q. Mana, isbotlab ham berdim aka. Telefon qilmoqchi edim, olmadi telefonni. Xo'p. Azizlar, eslatib o'tamiz. Dasturimiz bosh homiysi Aka City, Toshkentdagi baland va hashamatli uylar. Yana bir homiyimiz Lalaku savdo belgisi, bolajonlarimiz uchun to'g'ri vosita, onajonlarimiz uchun ishonchli tanlov. Biz esa mana shu daqiqalarda yana bitta qo'ng'iroqni amalga oshiramiz. Yanami? Uchinchisi. Endi olara 2 marta qutqardilar, 3-chi marta bo'lmasa kerak. Bilmadim. Mana bilmadim lekin. Siz aynan oyingizga olimpiadani oltin medalini olib kelmasam uylanmayman deb so'z bergandingiz. Nima so'zingiz ustidan chiqmadinglar? Chiqaman. Qachon? 2020 yildan keyin uylanar ekansiz. 2020 yildan keyin. Siz so'rayotgan abonent hozir javob bera olmaydi. Iltimos aloqada qoling. Mayli. Bugungi mehmonimiz boks bo'yicha terma jamoamizning sobiqa a'zolaridan biri. Bugungi kunda umuman professional boksda dunyoda nomdor charm qo'lqop ustasi 2016 yilgi Olimpiya o'yinlari sovrindori Shahram G'iyosov bo'ldilar. Fikrlar, mulohazalar, marhamat. O'tiring hali. Ketmoqchiman, bo'ldi. Yana bir ilon-pilon chiqaramiz hozir. Yo, tugadi, xavotir olmang. Umuman ko'rsatuvimiz haqidagi fikrlaringiz, mulohazalaringiz. Rostini aytsam, ko'rsatuv yo'qda desam bo'lmaydi. Nimaki qo'rqaman mana shunaqa qarashoradlar. Ilon, o'rgimchak, juda ham zo'r ko'rsatuv. O'zini bir sinab ko'rayotgan. Men birinchi marta hayotda o'ylamagan edim, shu ilonni qo'limga olaman deb. Birinchi marta o'zimni o'zim yengdim. Bu ham bir qandaydir o'zini o'zi yengish deydi-ku. Bu ham bir ham sport, ham ruhan tayyorgarlik hisoblanadi. Sizga rahmat. Biz yana bir haftadan keyin mana shu o'rindiqlarda Zo'r TV'da Aldama meni loyihasida ko'rishamiz. Muxlislaringiz nomidan sizga faqatgina omadlar va zafarli yo'l tilab qolamiz. Rahmat. Ishonamizki, yana o'zbek boks muxlislarini xushnud etishda davom etasiz. Xudo xolasa, rahmat. Qo'llab qo'yamiz. Azizlar, shu o'rinda eslatib o'tamiz. Dasturimizni tasvirga olishda yaqindan yordam bergan Aiko kompaniyasiga hamda Flowers Garden Landshaft Design markaziga o'z minnatdorchiligimizni izhor etamiz. Musiqiy bezaklarni bizga Asadbek Hamdamov boshchiligidagi Amor Band guruh taqdim etdi. Yana ko'rishamiz. Xayr. Manem, yana yana va yana va yayrab, aldama manem, yana tayra tayrab, aldama manem, jonim jonim jonim.